Mahkum karşıyıp adına kabul uç, Uzbekistan Respublikası Cinayet Kodeksinin 73. modda 3. kısmının 1 bandiga asosan o'talmay qolgan 10 oy 7 kun axloq tuzatishlar jazosi muddatdan ilgari shartli ozod qilinsin. Sud zalida o'tirgan ushbu fuqarolar bu so'zlarni eshitishni ko'pdan buyon orzu qilishardi. Bugun ularning orzulari ushaldi. Muddatidan avval ozod etildi. Men Jinoyat kodeksining 168-chi moddasida ko'rsatilgan jinoyatni bilib-bilmasdan sodir etdim. Menga berilgan jazoni muayyan qismini o'tab bo'lib, mana jazoni muddatdan oldin 10 oy ilgari sud ajrimiga asosan mana bugun jazodan ozod qilishdi bu. Men mana shu bugun men jazodan muddatdan ozod qilinganim uchun hukumatimizdan, davlatimizdan juda minnatdorman, prezidentimizga rahmat. Jinoyat ishlari bo'yicha Nishon tumani sudi tomonidan tuman ichki ishlar bo'limining probatsiya guruhi hisobida turgan 4 nafar mahkumni o'talmay qolgan jazolarini muddatidan ilgari ozod etish haqidagi taqdimnomasi ko'rib chiqilib qanoatlantirildi. Sisroning bir gapi bor. Qonun bu harakatdagi sukunat, hukumat bu harakatdagi qonun. Bu bilan men aytmoqchimanki, rivojlanayotgan, yangilayotgan O'zbekistonimizda qabul qilayotgan qarorlarning, qonunlarning, farmonlarning barchasi amalda ijro etilib kelinmoqda. Buning bir yorqin misol sifatida hozirgina Nishon tuman ichki ishlar bo'limining proporsiya guruhida nazoratda turib jazo o'tayotgan 4 nafar mahkumlarga nisbatan ularning yaxshi jazo o'tayotganligi sababli O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 73-chi moddasi tartibida muddatdan shartli ravishda ozod qilindi. Bu ham ularga berilgan imkoniyat. Insonparvarlik dalolatnomalari asosida olib borilayotgan bu kabi ishlarning probat natijasida fuqarolarning qonunlarga hurmati, adil sudlovga ishonchi ortadi. Zero bugun probatsiya bo'limlarining asosiy vazifasi ham jinoyat sodir etgan shaxslarning to'g'ri yo'lga qaytishiga imkon berishdir. Nishon tumani ichki ishlar organlari probatsiya guruhida hozirgi kunda 132 nafar mahkumlar jazo muddatini o'tab kelmoqda. Probatsiya guruhimiz faoliyati asosan mahkumlar bilan ularni ijtimoiy hayotga moslashtirish, ularni ish bilan ta'minlash, kelgusida qayta jinoyat sodir etmasligini oldini olish maqsadida ular bilan ijtimoiy profilaktik suhbatlarni olib borish ta'minlash kiradi. Kechirimlilik xalqimizga xos fazilat. Hukumatimiz tomonidan yo'ldan adashganlarga imkon berib, jinoyat sodir etgan shaxslarga sodir etgan jinoyatining ijtimoiy xavfliligini tushunib yetishiga, tuzalish yo'liga kirib, tezroq jamiyatga foydali inson bo'lib qaytishiga imkon berayotgan bu kabi ezgu ishlar qonunlarimizning inson manfaatlariga xizmat qilishining yorqin ifodasidir.